Assalomu alaykum, yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar, bormisizlar, yaxshi yuribsizlarmi, oilalaringiz tinchmi? Xudo xohlasa, yana bir video chiqaryapmiz. Baliq haqida, ilon baliq, основной jo'ralarimiz ko'lini yuvarverdi bahorda mayda lichinkalardan. Sotib qo'ydilar, nasib etsa. 500 grammdan ta 3 kilo, 4 kilocha balıqlar bor. Ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Nechun bahosini aytmading desangizlar, kilosini qarab bahosi aytiladi ekan. Hozir men bir baho falon so'm desam, telefon ursanglar yo qimmatroq aytsa, sal kelishmovchilik bo'lib qoladimi deb, shu telefon aytaversinlar, shunga qarab bahosini aytamiz dedi. Xudo xohlasa, adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l tumani, To'rtko'l shahri desam bo'ladi. Telefon aytaverasizlar, aytiladi adres точный yana. Xudo xohlasa, ekranlarda qoldiramiz nomerlarni. Baliq olib sotaman, daromad ko'raman deganlar ham tashlab yuborib, taratib qo'yasizlar. Olaverasizlar. O'zlarimizni Qoraqalpoq, Xorazm, yaqinroq yana neri bor? Buxoro доставка bor, xudo xohlasa. Ko'rib boraverasizlar. Yurtdoshlar, xudo xohlasa, yana aytib o'tgan ilon baliqlarimiz, xudo xohlasa, sotuv boshlandi buni. Jo'ralarimiz ko'llari bor, o'zlarini yetishtirib turibdilar. Xalqimizga xizmat etib. Bu balıqlardan ilon baliqni 500 grammdan ta 3 kilo, 4 kilogacha bor ekan. Har xil razmerda pulini keladigan bo'lsak, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Nechun desa, baliqni katta kichisina qarab pul aytiladi ekan. Hozir falon so'm desam, qimmat desanglar yo arzon deb kelsanglar, qimmat aytsa kattaroqmikin. Shuning uchun telefon nomerlarini qoldiramiz, ko'rib qiziqqanlar bo'lsa, telefonlashib kelib ko'rib olaverasizlar. Yana sotib foydalanaman, 1-2 so'm daromad ko'raman deganlar bo'lsa, endi eldimiz qish, bekorchilik, ko'rib yurmaysizlar. Baliq biznes bilan ham shug'ullanib beraverasizlar. Adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l tumanida. Har xil razmerda baliqlar bor. Boqaman desanglar ham bo'ladi. Kichkinaroqlarini olib ko'llaringiz bo'lsa yuvarasizlar. Qishda kamroq yeydi endi bular, bilasizlar. Основной uxlab o'tiradilar. Bu birova sotildi endi bu. Zakaz bor edi. Zakazini chiqargan ekanlar. Xohlagancha bor, xohlagancha olaverasizlar. Hozir go'shtdan bilasizlar, turli balo kasalliklar chiqib turibdi. Bunga yuruqlarini qaranglar, jonivorlarni свежий, top-toza. Yana ko'raverasizlar, xudo xohlasa. Baliqqa qiziqadiganlarga yuborib qo'yinglar, like bosinglar, ko'proq taraladi. Cheklanmagan miqdorda telefon aytaverasizlar, xudo xohlasa.